Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Jamol va Feruza. Bugun sizlarga ko'p o'zgaruvchilik funksiyalar mavzusi bo'yicha navbatdagi rejani video darsini e'tiboringizga havola etaman. Shuni ta'kidlashimiz kerakki, yuqoridagi darslarda biz sizlarga ko'p o'zgaruvchilik funksiya, uning limiti va uzluksizligi haqidagi ta'riflarni va ularga doir misollar yetish namunasini hamda ko'p o'zgaruvchilik funksiyaning xoslasi va differentsialligiga doir barcha ta'rif va teoremalarni va ularga doir misollar yetish ko'nikmasiga ega bo'ldik. Bugungi darsda biz sizlar bilan ko'p o'zgaruvchilik funksiyaning ekstremumlari rejasini ko'rib o'tamiz va ularga doir misollar ishlash namunasi bilan tanishamiz. Ko'p o'zgaruvchilik funksiyaning ekstremumi. Bu qanday tushuncha? E'tibor beryapsizki, ekstremum tushunchasiga biz oldingi, ya'ni funksiya mavzularida to'xtalib o'tganmiz. Ekstremum deganimizda ko'z oldimizga funksiyaning minimum va maksimum qiymatlari keladi. Demak, ko'p o'zgaruvchilik funksiyalar mavzusida ham ekstremum tushunchasi avvalgi kabi ta'riflanadi. Va shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, biz bugungi darsda aynan ikki o'zgaruvchilik funksiya uchun ekstremumlarni topish, ya'ni uning bor bo'lsa maksimum va minimum nuqtalarini topish yoki yo'qligi haqidagi teoremalarni o'rganishdan iborat. Va bu o'rganadigan ta'rif va teoremalarimiz va ularga doir misollar ishlash namunasi ko'p o'zgaruvchilik funksiyalarda iminni o'zgaruvchilar soni 3 va undan ortiq bo'lgan hollarda ham o'rinli ekanligini aytib o'tishimiz kerakdir. Ko'p o'zgaruvchilik funksiyalarining ekstremumi uchun quyidagicha ta'rif beriladi. Agar koordinatalari x0 va y0 bo'lgan m0 nuqtaga yetarlicha yaqin bo'lib, undan farqli hamma x, y nuqtalar uchun funksiyaning m0 nuqtadagi qiymati funksiyaning x, y nuqtadagi qiymatidan katta bo'lsa, u holda aytilayotgan ikki o'zgaruvchilik funksiya m0 nuqtada maksimumga ega bo'ladi. Navbatdagi ta'rif bu minimumga ega bo'lishli haqidagi ta'rifdir. Agar koordinatalari x0 va y0 bo'lgan m0 nuqtaga yetarlicha yaqin bo'lib, undan farqli hamma x va y nuqtalar uchun funksiyaning m0 nuqtadagi qiymati funksiyaning x y nuqtadagi qiymatidan kichik bo'lsa, u holda ikki o'zgaruvchilik funksiya m0 nuqtada minimumga ega deyiladi. Funksiyaning maksimum va minimum qiymatlari uning ekstremumlari deyiladi. Ya'ni funksiya berilgan nuqtada maksimum yoki minimumga ega bo'lsa, funksiya shu nuqtada ekstremumga ega deyiladi. Funksiyaning ekstremumi haqidagi, ya'ni maksimum va minimumga erishish haqidagi ta'riflarni biz boshqacha qilib aytishimiz ham mumkin. Ya'ni agar erkli o'zgaruvchilarning yetarli kichik bo'lgan barcha orttirmalarida funksiya orttirmasi 0 dan kichik bo'lsa, u holda ikki o'zgaruvchilik funksiya m0 nuqtada maksimumga ega deyiladi. Agar erkli o'zgaruvchilarning yetarli kichik bo'lgan barcha orttirmalarida funksiya orttirmasi musbat bo'lsa, ikki o'zgaruvchilik funksiya m0 nuqtada minimumga ega bo'ladi. Maksimum va minimum haqida gap ketganda ekstremumning zaruriy shart haqidagi teorema keltiriladi. Bu teorema quyidagicha bayon etilgan. Agar ikki o'zgaruvchilik funksiya m0 nuqtada ekstremumga ega bo'lsa, u holda shu ikki o'zgaruvchilik funksiyaning har bir birinchi tartibli xususiy xoslas argumentlarining x barobar x0, y barobar y0 qiymatlarida yo 0 ga teng bo'ladi yoki mavjud bo'lmaydi. Ikki o'zgaruvchilik funksiyaning birinchi tartibli xususiy xosilalarining qiymati 0 ga teng yoki mavjud qilmaydigan nuqtalariga funksiyaning kritik nuqtalari deb ataladi. Teorema: ikki o'zgaruvchilik funksiya koordinatalari x0 va y0 bo'lgan m0 nuqtani o'z ichiga oluvchi biror sohada 3-chi tartibgacha, 3-chi tartiblisi ham ba'zida uzluksiz xususiy xosilalarga ega bo'lganda, undan tashqari mana shu m0 nuqta ikki o'zgaruvchilik funksiyaning kritik nuqtasi, ya'ni bu nuqtada funksiyaning xususiy xosilalari
0 ga teng bo'lsin. U holda x barobar x 0 va y barobar y 0 bo'lganda quyidagi hollarni ko'rib o'tamiz. Agar funksiyaning ikkinchi tartibli, mana xususiy hosilalarni ko'paytmasidan, uning ikkinchi tartibli aralash hosilasining kvadrati ayrilganda musbat chiqsa va funksiyaning mana bu ikkinchi tartibli x bo'yicha xususiy hosilasining qiymati 0 dan kichik bo'lsa, ikki o'zgaruvchili funksiya maksimumga ega bo'ladi. Agar ikkinchi holda mana bu aytilayotgan natijaning qiymati musbat va mana bu ikkinchi tartibli funksiyaning x bo'yicha xususiy hosilasining qiymati musbat bo'lsa, ikki o'zgaruvchili funksiya minimumga ega bo'ladi. Uchinchi holat mana shu natija endi manfiy bo'lsa, berilgan ikki o'zgaruvchili funksiya maksimumga ham minimumga ham ega bo'lmaydi. Va 4-chi holat ushbu natija 0 ga teng bo'lgan holat. Bu holatda berilgan ikki o'zgaruvchili funksiya ekstremumga ega bo'lishi ham, ega bo'lmasligi ham mumkin. Bunday holat yuzaga kelganda tekshirish davom ettiriladi. Ikkinchi tartibli xususiy hosilalarning m0 nuqtadagi qiymatlarini, ya'ni mana bu aytilayotgan qiymatlarni biz mos ravishda a, b va c orqali belgilaylik. Mana shu formulalarning ko'rinishi oson bo'lishi uchun. Ya'ni funksiyaning ikkinchi tartibli xususiy hosilasining x bo'yicha m0 nuqtadagi qiymatini a bilan, aralash hosilasining m0 nuqtadagi qiymatini b bilan hamda y bo'yicha ikkinchi tartibli hosilasining m0 nuqtadagi qiymatini s bilan belgilaylik. U holda mana bu ko'paytmani ko'rishimiz mumkin. A s, mana bu esa b ning beradi. Demak, biz barcha bu ko'rib o'tgan 4 ta holda a s minus b kvadrat natijani qiymati haqida gaplashayotgan ekanmiz. Yuqoridagilarni soddalashtiradigan bo'lsak, agar shu a s minus b kvadrat ifodaning qiymati musbat hamda a manfiy bo'lsa, u holda funksiya m0 nuqtada maksimumga. Agarda ushbu qiymat musbat va a ning qiymati musbat bo'lsa, u holda funksiya m0 nuqtada minimumga ega bo'ladi. Endi mana shu a s minus b kvadrat qiymat 0 dan kichik bo'lsa, u holda m0 nuqtada funksiya ekstremumga ega bo'lmaydi, ya'ni ekstremum mavjud bo'lmaydi. Va 4-chi holat a s minus b kvadrat ifodaning qiymati 0 ga teng bo'lsa, u holda funksiya, demak, ekstremumga ega bo'lishi ham, ega bo'lmasligi ham mumkin. Endi biz sizlarga ko'p o'zgaruvchili funksiyaning ekstremumlari haqidagi ta'riflarni o'rgangan holda, demak, ularni misollarga tatbiqini ko'rib o'tamiz. Birinchi misolni ko'raylik. Ikki o'zgaruvchili funksiya berilyapti. X minus 1 ning kvadrati plus y minus 2 ning kvadrati minus 1. Ushbu funksiya ekstremumga tekshirilishi so'ralyapti. Ko'ryapmizki, bu funksiyada mana bu ikkita dastlabki qo'shiluvchilar kvadrat, ya'ni juft darajaga ortirilgan. Bu yerda biz bilamizki, har qanday sonning kvadrati, demak, musbat, ya'ni 0 dan katta, eng kichik qabul qiladigan qiymati 0 ga teng. Bu qachon sodir bo'ladi? Bu yerda x va y mos holda 1 va 2 qiymatlarni qabul qilganda. Funksiyaning qiymati esa bu holda minus 1 ga teng bo'ladi. Bu funksiya uchun eng kichik qiymatdir. Ya'ni bundan xulosa qilamizki, funksiya 1 va 2 nuqtada minimumga erishadi. Endi boshqa holat ko'raylik. 1 x, ya'ni 1 dan y esa 2 dan farqli boshqa qiymatlarda bilamizki, funksiyaning, demak, kvadrati 0 dan katta qiymatlarni qabul qiladi va mana bu o'rtadagi amal yig'indi bo'lganligi uchun bu minus 1 dan ortib ketadi. Ya'ni biz ko'rgan funksiyaning minimum qiymati minus 1 dan, demak, qiymatlar ko'tarilishni boshlaydi. Biz shuning uchun bu yerda funksiyaning maksimum qiymati haqida gapira olmaymiz. Faqatgina funksiya x barobar 1, y barobar 2 nuqtada minimumga erishishini ayta olamiz. Navbatdagi misol,
Közgar uçili funksiye belirliyaptı bu yerde. Ham 1 taksım 2 minus sinus x kvadrat plus y kvadrat. Uş bu funksiye ham ekstremumge tekşirili soralyaptı. Bizge malum ki sinus x funksiyanın kıymatları, deme en küçük kıymatı minus 1, en katta kıymatı 1 geten. Yani minus 1'u 1 oralıq diye kıymatlarını kabul kıladı. Bu kaçan yüzeye kela? Bu yerde demek sinus 0 bolish kerak. Yani x kvadrat plus y kvadrat qiymat 0 ga teng bo'lganda sinus 0 bo'lib 0 ga teng. Ya'ni funksiya bu paytda 1 taqsim 2 ga teng qiymatni qabul qiladi. Endi bu holatda x kvadrat plus y kvadrat barobar 0 degan holatdan biz aloqada x va y'ning 0 ga tengligini ayta olishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demek u biz uchun sinusning eng bu yerda demek katta qiymati sinus 0 da 1 ga teng bo'lgan uchun katta qiymati bo'lgan uchun bu yerda fx y barobar 1 taqsim 2 ya'ni x barobar 0 u y barobar 0 koordinatalar boshida maksimumga erishadi. Endi keyingi qiymatini ko'raylik. Sinus x'ning qiymati 1 bo'lishi uchun bilamizki mana bu x kvadrat plus y kvadrat ifodaning qiymati pi taqsim 2 bo'lishi kerak. Bu holda biz aniq x va y nechi qiymatlar qabul qila olishini ayta olmaymiz. Yoki mana bu qiymatni ko'raylik. Pi taqsim 6, ya'ni 30 gradusdagi qiymati bilamiz 1 taqsim 2. Bu holda ham x va y'larni aloqada qiymatini ayta olmaymiz. Shuning uchun biz bu yerda xulosa qilamiz. O'sha berilgan ta'rifga ko'ra funksiya x barobar 0 va y barobar 0 nuqtada maksimumga erishadi. Navbatdagi misol. Bu yerda ham ikki o'zgaruvchili x kvadrat minus x y plus y kvadrat plus 3x minus 2y plus 1 funksiya berilyapti. Shu funksiyaning maksimum va minimumga ega yoki ega emasligi tekshirilsin deb so'raldi. Bu misolni ham yuqorida o'rgangan ta'riflarimizga murojaat qilgan holda topamiz. Avvalo kritik nuqtalarni topib olaylik. Kritik nuqtalarni topishda demak funksiyaning xususiy hosilalarini topamiz. Funksiyaning x bo'yicha xususiy hosilasi demak 2x minus y hamda plus 3 ga teng. Endi y bo'yicha xususiy hosilasi minus x plus 2y minusdan 2 ga teng. Endi ushbu ifodalarni sistema shakliga keltiramiz va ularni birgalikda yechamiz. Bu yerda sistemaning yechimi x barobar minusdan 4 taqsim 3 va y barobar 1 taqsim 3 ekanligini topishimiz mumkin. Demek m0 nuqtaning koordinatalari minus 4 taqsim 3 1 taqsim 3 nuqtadan iborat ekan. Navbatdagi ish, mana shu berilgan ikki o'zgaruvchili funksiya uchun ikkinchi tartibli xususiy hosilalarni topamiz va ularni kritik nuqtadagi qiymatlarini hisoblaymiz. Bizda buning uchun birinchi tartibli xususiy hosilalar mavjud. Demak, funksiyaning ikkinchi tartibli x bo'yicha xususiy hosilasini topish uchun mana bundan x bo'yicha hosila olamiz, ya'ni 2 ga teng. Endi aralash hosilasida demak, yana shu x bo'yicha olingan hosiladan y bo'yicha hosila olamiz. Buni biz birinchi darsda berib o'tganmiz. Demak, bu yerda minus 1 ga teng bo'ladi. Endi y bo'yicha ikkinchi tartibli xususiy hosilasini topish uchun berilgan funksiyani birinchi tartibli y bo'yicha olingan hosilasidan yana bir marta y bo'yicha hosila olamiz. Demak, 2 ga teng. Endi yuqorida ta'rifda belgilanishiga ko'ra funksiyaning ikkinchi tartibli x bo'yicha xususiy hosilasining m0 nuqtadagi qiymatini a bilan, aralash hosilasining m0 nuqtadagi qiymatini b bilan, ikkinchi tartibli y bo'yicha xususiy hosilasining m0 nuqtadagi qiymatini s bilan belgilagan edik. Bu yerda ko'ryapsizki, mana bu qiymatlar m0 nuqtaga bog'liq emas, aynan son qiymat chiqdi. Ularni mos ravishda 2 minus 1 ikkiligini ko'rishimiz mumkin. Va ta'rifga ko'ra as minus b kvadrat ifodaning qiymatini topsak 3 ga teng, ya'ni musbat, hamda a ning o'zi ham musbat. Demak, funksiya m0 minus 4 taqsim 3 1 taqsim 3 nuqtada minimumga ega bo'ladi ekan. Bu joydagi minimum qiymati esa bevosita mana shu qiymatni mana bu berilgan funksiyaga qo'yish bilan topiladi. Demak, minusdan 4 taqsim 3 bu funksiyaning eng kichik qiymati ekan.
Navbatdagi savol. Bu yerda ham ikki o'zgaruvchili funksiya berilyapti. X darajasi 3 plus y darajasi 3 minus 3x y. Ushbu funksiyaning maksimum va minimum mavjud yoki mavjud emasligi aniqlansin. Bu yerda ham yuqoridagi misol kabi kritik nuqtalarni topamiz, ya'ni xususiy hosilalarni topkelik avvalo. X bo'yicha xususiy hosilasi ko'ryapmizki 3x minus 3y, y bo'yicha xususiy hosilasi esa 3y kvadrat, demak minus 3x ga teng. Bu ikkala ifodani tenglamalar sistemasi sifatida ishlaymiz, 0 ga tenglab va birgalikda ishlashda mana bunday belgilash bilan kritik nuqtalarning ikkita ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bularning bittasi mana bu sistemaning yechish orqali 1 u 1 hamda 0 u 0 nuqtalardan iborat ekan. Navbatdagi ish ikkinchi tartibli hosilalarni topishdan iborat. Buning uchun bizda birinchi tartibli xususiy hosilalar mavjud. Demak, mana bundan yana x bo'yicha xususiy hosil olsak, yana aytib o'tamiz, ikkinchi tartibli x bo'yicha xususiy hosil kelib chiqadi. Demak, 6x ga teng bo'ladi. Y bo'yicha esa ikkinchi tartibli xususiy hosil mana bundan, demak, y bo'yicha oladigan bo'lsak, 6y ga teng. Endi yana bittasi aralash hosil, ya'ni x dan y bo'yicha hosil bu minus 3 ga teng chiqadi. Navbatdagi shu kritik nuqtalardagi, demak, qiymatlarni tekshirish. Xo'p, ta'rifga ko'ra A, B, C larni mos ravishda A ning 6 ga, B ning minus 3 ga, C ning 6 ga tengligini ko'rdik. Endi hisoblaymiz. A C minus B kvadratning natijasi 27, ya'ni musbat, hamda A ning natijasi ham musbat. Demak, bu yerda berilgan funksiya, ya'ni 1-1 nuqtada minimumga ega. Endi shu minimum qiymatni aynan nechiga tengligini mana bu funksiyaga shu 1-1 qiymatni qo'yish bilan topib olamiz. Bu minus 1 ga teng ekan, ya'ni eng kichik qiymati minus 1. Endi 0 u 0 nuqtadagi qiymatini topaylik. Kritik nuqtani tekshiraylik. Bu yerda demak 0 ni qo'yadigan bo'lsak 6x ga 0, demak b uchun x va y larga bog'liq emas edi chiqqan natija minus 3 o'zi. Endi y bo'yicha xususiy hosilada 6y chiqqanda 0 u 0 nuqtani qo'yadigan bo'lsak qiymatini 0 ga teng. Demak ac minus b kvadrat ifoda ko'rib turibmizki minus 9 ga teng bo'lyapti, ya'ni manfiy. Demak ikkinchi kritik nuqta, ya'ni 0 u 0 nuqtada funksiya maks maksimumga ham minimumga ham ega emas. Ya'ni berilgan funksiyani umumiy holda aytishimiz mumkin. 1-1 nuqta kritik nuqtasi hamda 0-0 kritik nuqtasi bulardan umumiy tekshirishlar natijasida 1-1 kritik nuqtada u minimum qiymat, ya'ni minus 1 ga erishadi. Yuqorida biz sizlarga ko'p o'zgaruvchili funksiyalar haqida to'la va batafsil ma'lumotlarni yetkazishga harakat qildik. Quyida esa mustaqil yetish uchun bir qancha topshiriqlarni havola etmoqdaman. Bu yerda funksiyaning xususiy qiymatlarini topish, ularning aniqlanish va qiymatlar sohasi hamda limitlari, uzilishi, uzilish nuqtalarini topish haqidagi misollar joy olgan. Mana bu birinchi mustaqil ishlash uchun topshiriqlardir. Ikkinchi topshiriqda esa ko'rib o'tganimiz ikkinchi darsda ko'p o'zgaruvchili funksiyani hosilalari, xususiy hosilalari diferensiali tushunchasi va ularga bog'liq misollar hamda bularning fizika hamda geometriyaga tatbiqlariga doir misollarni ishlash ko'rsatilgan edi. Shularga doir bu yerda ham mustaqil ishlashlaringiz uchun misollar havola etilgan. Endi mana bu 3-chi topshiriqda esa aynan bugun ko'rsatgan funksiyaning ekstremum qiymatlari, ya'ni maksimum va minimum qiymatlarni topish va ularni tekshirishga doir misollar joy olgan. Bularni mustaqil ishlang va yuqorida o'rganilgan mavzuni o'zingizda ko'nikmasini hosil qiling. Bu yerda esa keysdan bitta misolni sizlar uchun havola etmoqdaman. Ya'ni ko'p o'zgaruvchili funksiyalarga doir o'rganilgan funksiya limiti hamda funksiyaning hosilasi tushunchalarga bog'liq mana bunday topshiriq berilgan. Bu yerda mana bu funksiya uchun limitni hisoblash, bu yerda esa funksiyaning demak x bo'yicha hosilasini topish ko'rsatilgan.
Endi ushbu masalalarni yechish davomida yana qaytarib o'taman. Yuqoridagi jamiki o'rganilgan ta'riflar, teoremalarga bog'laning va ularni mustaqil shu misollarni ishlash uchun qo'llashga harakat qiling va bu jarayonda tushunmagan yoki izohini bilmagan joylaringizni yaqin atrofdagi o'qituvchilar orqali hal qilishga harakat qiling. Va ushbu mavzu yuzasidan siz ko'p o'zgaruvchilik funksiya o'zi nima? Uning aniqlanish sohasi va qiymatlar sohasi qanday aniqlanadi? Ko'p o'zgaruvchilik funksiyalari uchun limit tushunchasi qanday beriladi va ikki o'zgaruvchilik funksiyaning limitini topish uchun qanday ishlar amalga oshiriladi? Hamda hosilasi tushunchasi qanday berilgan? Ikki o'zgaruvchilik va undan ortiq o'zgaruvchilik funksiyalari uchun differensiali qanday topiladi va xususiy hosilalari qanday topiladi. Hamda bugungi mavzuda funksiyaning maksimum va minimum qiymatlari qanday aniqlanadi, kritik nuqtalar qanday topiladi degan savollarga bemalol javob berishga harakat qiling. Ushbu savollarga javob berish uchun quyidagi adabiyotlar ro'yxatidan hamda mana bu internet manbalardan bemalol foydalanishlaringiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Feruza Jamolova bo'ldi.